Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz navbatdagi videoda yangi qurilgan fayzli xonadondamiz. Bu yerda mana tomlarini ham yangicha stilda qurib qo'yishgan ekan. Juda ham chiroyli chiqqan, mana ko'rishimiz mumkin. Bu albatta tom qismi mana o'zgacha dizayn bilan ishlashgan akalar. Turishiga necha baho berasizlar? Nima sababdan bu holatda qurilgan tomlarimiz? Kommentda yozib ketinglar. Nima sababdan xuddi shunday ochiq stilda qilingan ekan. Endi ko'rishimiz mumkin, mana yangi tomimizga lombozda pena lombozdan foydalanishgan. Buni sababini ko'pchilikka ma'lum. Ya'ni penadan qilingan lombozlar yengillik taraflama loydan qilingan lombozdan ko'ra ustun bo'lmoqda akalar. Ko'rishimiz mumkin. Bu yerda 140 kvadratlik joyimiz 5 santimetrga mo'ljallab quyilgan ekan. O'bshiy hisobda 35 ming so'mdan usta akalarimiz qilib berishgan. Endi umumiy sarf hisobi 4 million 900 mingga kelib to'xtagan akalar. Endi bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ba'zi bir joylari o'sha razmerdagi 5 santimetrga kelib to'xtagan, ba'zi bir joylari 7-10 santimetrga borib to'xtagan joylari ham bor, mana ko'rishimiz mumkin. Usta akalar erinmasdan qayta quygan, ishtobi yaxshi bo'lsin, sifatli bo'lsin degan maqsadda. Mana ko'rishimiz mumkin. Agar siz ham xuddi shunday tomizga penadan lomboz qilmoqchi bo'lsanglar, usta akalar nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotga ega bo'lsanglar bo'ladi. Endi buni tarkibini ham qisqacha aytadigan bo'lsak, o'zimizda oddiy suv bo'ladi, gips bo'ladi, sement bo'ladi. Penadan tashkil topgan bo'lar ekan akalar, mana. Ko'rishimiz mumkin. Mana yurganda ham hech qanaqa oyoq izi chiqmayapti. Bemalol foydalansangiz bo'ladi. Yana shu hisobda sizlarga tavsiya qilgan bo'lar edim, 3-4 so'm puldan qochmasdan penadan lomboz qilmoqchi bo'lsanglar, shu 10 sm imkon qadar undan ham qalinroq qilib bostirsanglar maqsadga muvofiq bo'ladi. Sababi qancha yupqargan sari o'zingizni nazaringizda yupqaga o'xshab tuyuladi. Ya'ni o'sha yurganda oyoq izlari chiqib qolishi mumkin. Mana shu yerlar o'rtacha 7-10 santimetrlik bo'lgan. Mana akalar, hech qanaqa iz ham qolmayapti. Mustahkamligi Xudo xohlasa yaxshi. O'shaning uchun 3-4 so'm puldan qochmay qalinroq quydirganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu joy qanchada bitgan? Bu joy bir kunda bitkizdik, 140 kvadratdan iborat. Aha. Ishda naqasiga qarab bir kunda 150 kvadratgacha joyda bir kunda bitirib beramiz. Yaxshi. Akalar usta aka bilan suhbatlashdik. Ishlariga garantiya berishadi, ya'ni sifatlilik darajasiga Xudo xohlasa chiroyli qilib lomboz qilib berishadi. Mana o'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Qayta erinmasdan quyib chiqishgan. Akalar, buni qulaylik jihatlari juda ham ko'p. Aytib o'tadigan bo'lsak, birinchi navbatda yozda salqin, qishda issiqlikni yaxshi ushab berar ekan va sichqonlar oralashga imkoniyati yo'q ekan, teshik ocha olmaydi. Mana ko'rishimiz mumkin. Xo'p, yana bir jihatda loydan ko'ra ancha yengil. Xo'p, ko'pchilikda mana tomlarini loydan lomboz qilgan, yupqa bosib qo'ygan bo'ladi. Cho'paklari oralab ko'rinib qolgan holatlar bo'lsa, bemalol o'shani ustidan ham penadan lomboz qilsangiz bo'ladi akalar. Yana ham komfort bo'lib, yana ham mustahkam holatga keladi. Akalar, eng asosiysi esa o'sha narxning ichida gipsi, semeni, penasi ichida bo'ladi. Sizlar oshiqcha rasxod qilmaysizlar. Usta akalarimiz o'zlari olib kelib, o'zlari xuddi shu kelishilgan holatda tomizga lombozlarni quyib berib ketishadi. Sizdan esa oshiqcha mehnat talab qilinmaydi. Demak, e'tiboringlar uchun kattakon rahmat. Agarda siz ham tomizga xuddi shunday lomboz qilish niyatida yurgan bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Salomat bo'ling.